O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senat raisining butun Xitoy xalq vakillari kengashi doimiy qo'mitasi raisi, Xitoy kommunistik partiyasi markaziy qo'mitasi siyosiy byurosi a'zosi Li Chjanshu bilan video konferensiya shaklida suhbat bo'lib o'tdi. Muloqot chog'ida O'zbekiston-Xitoy munosabatlarining bugungi holati va istiqbollari, shu jumladan parlamentlararo hamkorlikni yanada faollashtirish masalalari muhokama etildi. Hozirgi kunda O'zbekiston hamda Xitoy o'rtasidagi munosabatlar sifat jihatidan yangi darajada faol va ildam rivojlanyapti. Bu ikki davlatning ham o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada kengaytirishga intilishidan dalolat beradi. Mamlakatlar an'anaviy do'stlikni qadrlaydi. Uni kengaytirish uchun samarali choralar ko'rilmoqda. Onlayn muloqotda ayni jihatlar e'tirof etilarkan, tomonlar murakkab epidemiologik vaziyat saqlab qolinayotganiga qaramay, ikki mamlakat o'rtasida yuqori darajada muntazam siyosiy muloqot davom etayotganini ta'kidladilar. Suhbat davomida parlamentlararo hamkorlikni rivojlantirish masalalariga e'tibor qaratildi. Aytilishicha, so'nggi yillarda ikki mamlakat parlamentlari o'rtasida aloqalarni rivojlantirishda katta tajriba to'plandi hamda yaqin hamkorlik o'rnatildi. Parlamentlararo aloqalarning faollashishi ikki mamlakat hamkorligini yanada rivojlantirmoqda. Bu esa o'z navbatida iqtisodiyot, savdo-sotiq, sanoat, transport, qurilish, ilm-fan, ta'lim hamda madaniyat sohalaridagi hamkorlikka yangicha mazmun baxsh etadi. Tomonlar uchrashuv davomida ikki tomonlama hamkorlikning boshqa masalalarini ham muhokama qildilar.